Assalomu alaykum Ibrotein kanal a'zolari. Bugungi mavzuyimizda kompyuteringiz qotib qolsa, masalan, o'yinda qotib qoladi. Biror bir masalan, Photoshop misolini oladigan bo'lsak, mana bu ko'pincha menda Photoshopda qotib qolishi mumkin. Photoshopda qotib qoladi hamda ish jarayoni to'xtaydi. Demak, bundan nima qilamiz? Shu haqida bugungi video bo'ladi hamda tushunib olasiz. Hozir demak, qarang, birinchi navbatda qotib qolsa mana bu ilovamiz ilova, ya'ni programmamiz oppoq bo'lib qoladi hamda hech qanday vazifa bajarib bo'lmaydi. Birinchi qiladigan ishimiz, birinchi usul, mana bu o'sha dasturni ustiga olib boramiz hamda o'ng tugmani bosamiz. Qarang, sichqonchaning o'ng tugmasini bosamiz hamda bu yerda zakrit okno bor. Zakrit oknoni bir marta bosamiz hamda bizda shunchaki chiqib ketadi. Agar unda ham bo'lmasa, qarang, menda shunchaki chiqib ketdi. Unda ham bo'lmasa, mana bu sizda mana bu pastda bo'lishi mumkin. Qarang, sizda pastda bo'lishi mumkin. Men o'zimga qulaylik yaratish uchun tepaga qo'yib qo'yganman. Demakki, buni ustiga o'ng tugmani bosam, sonda bu yerda dispetcher zavach degan buyruq bor. Buni bir marotaba bosamiz hamda sizga dispetcher zavach uskunasi chiqadi Windowsning o'zining programmasi desak ham bo'ladi. Bu yerda mana bu protsess bo'limi bor. Protsess bo'limida bu yerda qaysi ilovalar aynan ishlayapti, shularni ko'rishimiz mumkin. Bu yerda masalan Google o'sha qotib qoldi, biz chiqarib yuborishimiz kerak. Bu programmadan chiqib ketib, qaytadan ishga tushirishimiz kerak. Birinchi navbatda o'sha Google ning mana bu Telegram misolini olamiz. Voy, bu shunday aynan momentda ishlab turmasa bu shunday davom etib ketaveraman. Telegramning ustiga bir marta bosamiz, qarang, bosildi. Bu yerda o'ng tugma, voy, qanasan, shunchaki uni snyat zadach, ya'ni bir marotaba bosamiz hamda mana bizdan Telegramdan chiqib ketdi. Endi uchinchi usulni ko'rib o'tamiz, ya'ni o'yinda, qarang, o'yinda mana bu shunday holda bo'ladi. Buni qanday qilib, mana hech qanday x belgisi yo'q yoki o'sha dispetcher zadachga kirish yo'q, bunda nima qilamiz? Ctrl Alt hamda Delete tugmalarini birgalikda bosib olishimiz kerak hamda bu yerda mana dispetcher zadach bo'limi bor, o'shani tanlaymiz hamda mana bizga o'sha mana bu programma Windowsning o'zining programmasiga kirib ketadi hamda mana bu boya ko'rsatib o'tganimdek o'sha snyat qilib chiqarib yuborishingiz mumkin. Yana bir marta, ani yana bir ma'lumot, ko'pchilikda bu bo'lar ekan, Windows aynan Windows 10 da bo'ladi. Windows 10 ni masalan ishga tushirganingizda o'zidan o'zi biror bir programmaga kirib ketadi. Mana shu bo'limda, mana bu protsess bo'limida emas, avtozagruzka bo'limiga o'tamiz. Sizda qaysi programma o'zi avtomatik kirib ketyapti Windowsni yoqqaningizda? Masalan, menda PC Remote Reciver degan programma o'z-o'zidan kirib ketadi. Nima qilamiz unda, qarang? Buni ustiga sichqonchaning o'ng tugmasini bosamiz hamda Atkulichit tugmasini bosamiz. Bu yerda endi Windows bizga yoqqanimizda qaytib kirmaydi bu programmaga o'z-o'zidan. Mana Viklichinni yoqib qo'ysak, Windowsni yoqqanimizda qaytadan o'sha kiradi bu programmaga. Shuning uchun o'chirib qo'yamiz. Albatta, o'chirib qo'yishni maslahat beraman, chunki Windowsni yoqqaningizda o'sha o'zining sistemli fayllari ishga tushishga nima deydi, mana bu tezkor xotirangiz kichkina bo'lsa, albatta xalaq beradi hamda siz kutib o'tirishingiz kerak bir 3-4 daqiqa. Demakki, bugungi videomiz shu edi. Albatta, bizni qo'llab-quvvatlang, like bosing, kanalimizga albatta obuna bo'lib qo'ying. Shunday qiziqarli va sifatli videolardan bahobar bo'lib turish uchun hammaga xayr. Keyingi videolarimizda ko'rishamiz.